Kattaqo'rg'on chorva bozoridan съёмка qilyapmiz. Kattaqo'rg'on chorva bozori juda ham katta, gigant, sharalil tushgan, 1 tonnadan ziyod. Mana shuni savdosi bo'lyapti hozir. Mana qizil kiyimdagi ukamiz 70 million qilyapti. Mana. Aka, berasizmi? Yo'q, molni berasizmi ha? Beradi, beradi. Molni beradi. Shu odam. Mana savdo bo'lyapti. Mayli, shuni bo'l. 71 million 500 600 qo'yibman. 71 million bo'lsa, yaxshi kulay bersin. Man aytganimni qildim. Hoji aka, yaxshi kulay bersin. 71 million qildilar hozir. 71 million. Gapni ochiq. Mana sharalil, lekin King Kong вообще. Qaranglar. 1 tonnadan ziyod vazni. 71. 71 million bo'ldi hozir. Ha. 71 million bo'ldi. Aylantirib olaylik mana. Reklama chiqaring. Hasan buvon toniganlar, bittadan layk bosinglar. Hasan buva, assalomu alaykum. Qanday? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Mana. Aylantirib ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Orqalar. Mana. 71 million qilyaptilar, 71 million. Nima deysizlar? Arzonmi, qimmatmi 71 millionga? Lekin fil bo'lyapti, fil. Orqalarni qaranglar, fil. Mana. Вообще, juda katta narsa. Ha, bu yo'q, barakasini bersin. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin. Kim bilan buni?